Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari, sizlarga ko'pchilik kanalimiz a'zolari va kelishlarimiz murojaatlari kelib chiqib, ushbu Sila imperatori, ya'ni imperator kuchi deb nomlangan videoni tayyorladim. Agar yoqsa like bosib kanalimizga a'zo bo'ling va albatta qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysangiz, bizga katta yordam bergan bo'lardingiz. Boshqa yana qandaydir dori va badlar haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, kommentlarda yoki Telegram orqali Batning o'sha nimani bilmoqchi bo'lsangiz, qaysi dorimi, batmi, o'shani rasmi, otini yozib tashlasangiz, agar bizada bo'lsa, o'sha o'zimizda sotuvda bo'lsa, yoki kelgan bo'lsa, qanaqadir o'sha to'g'ri ma'lumotlarga ega bo'lsak, albatta yana bir video tayyorlaymiz. U yerdan kelib chiqib ham itsinglar, tanlasanglar, o'shanga qarab video tayyorlaymiz, xudo xohlasa. Shuni ham aytib o'tishim kerak, bu mening ikkinchi kanalim. Birinchisini ba'zi bir yutuqlarimizni ko'ra olmagan qaqs ichidagi bloger va insofsiz sotuvchilarni deb ochiqni aytish kerak bloklab qo'ydi YouTube. YouTube bilan почти 2 oy apellyatsiyalashdik. Shu apellyatsiya davomida shuni ma'lum qilishdiki, oldingi kanalim butunlay o'chirib yuborilibdi. Shuning uchun ham uni tiklab bo'lmas ekan. Ko'pchilik kanalimiz a'zolari yaxshi bilishadi. U kanalda ko'plab videolar joylagandik. Hozir qolgan ozgina videolarni ham ana shu yangi kanalimizga joyladik, eski bo'lgan o'sha videolarni joyladik, haligacha odamlarga foydasi tegyapti. Endi kanalimizda yaxshi tomoni ancha yil ishlab, ancha yil podpischiga ega bo'lgandik. Hozir emas, ko'p emas, 20 mingtaga yetgandi. Mayli nima bo'lganda ham mana shu yangi kanalimda yangi videolar bilan to'ldirib boraman, xudo xohlasa. Umid qilamanki, sizlar kanalimizga qo'shilib, like va qo'ng'iroqcha bossanglar, yana ham tezroq podpischilarimiz ko'payib, ko'plab odamlarga yaxshi tomondan xudo xohlasa foydasi tekkan bo'lardi. Mana shu qo'limdagi bat Xitoyda ishlab chiqarilgan bo'lib, tabiiy yog'lardan tayyorlangan, asosan tarkibi zolotiy alenikiga o'xshash, ya'ni alen shoxi va jinshin qo'shilgan. Bu degani zolotiy alen bilan bir xil degani emas. Endi alen shoxi yoki jinshin, asosan jinshin deydik. Bu ko'plab muskoy, jinskiy, bu yana boshqa ba'zi ko'plab dorilarga, batlarga qo'shiladigan ne anaqa jinshin hisoblanadi. Yana meni buni zolotiy alendan asosiy farqi, bunga evkali daraxti suyuqligi qo'shilgan va goji mevasi qo'shilgan. Shuning evaziga zolotiy alendnikiga qaraganda ta'siri boshqacharoq. Zolotiy alendda boshqaroq deganim, bu zolotiy alendan kuchli ham emas, kuchsiz ham emas. Ikkalovi ham bad hisoblanadi. Buni qanaqadir dozasi yo'q. Shuni hisobiga agar zolotiy alen yaxshi tushmagan odamlarga bu yo'q, bu yaxshi tushmagan odamlarga zolotiy alen yaxshi ta'sir qiladi, xudo xohlasa. Shu endi ichini ochib ko'rsatsam sizlarga. Hozir mana bunaqangi ko'rinishda, bunaqangi ko'rinishda to'rtta korobkacha bor ichida, kichkina kichkina korobkachalardan to'rtta korobka, mana bu yerda ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqangi korobkachalar, har bittasini ichida ikkitadan kapsula bor. Bu endi zolotiy alen bilsanglar dumaloq sharik bo'lardi. Bu boshqacha, endi aytaman, tarkibi o'xshash bo'lgani bilan baribir boshqacha qo'shilgan moddalar ham bor, shuning hisobiga kapsula tayyorlangan. Buni ichida endi bardoviy ikkita kapsula, mana bittasi bu yerda, bittasi bu yerda, ochish uchun joy ham qilib qo'yilgan. Xo'sh, endi yana nima desa bo'ladi bu dori to'g'risida? Bu badimiz ham sog'lom odam profilaktika uchunchisi ham bo'ladi va ba'zi bir ereksiya, siydik yo'li, sperma foizi pastligi va eng hozirgi kunda ko'p uchraydigani prostata bezi shamollashlari bor insonlarni davolash uchun ham ichsa bo'ladi. Xudo xohlasa tabiiy yog'lardan tayyorlangan, pabuchi effekti yo'q, eng keragi vaqtinchalik dori emas. Dorga igrash yo'g'i deydik, unaqa dorlardan emas, bu lechebniy doriga kiradi. Yana qo'shimcha qilib aytib o'tish kerak, tarjimani korobkasini orqasida ham yozib qo'ygan. Bu tensiyaga qanaqa ko'rinyapti, bilmadim-u. Mumkin bo'lmagan holatlar ham bor. Xuddi zolotiy alenniki qanaqa bo'lsa, buniki ham shunaqa. Pobochiy effekt emas, endi mumkin bo'lmagan holatlar ham. Ya'ni misolida keltirib o'tirgan insonlar ichmasa, bu xolos hammaga lekin yaxshi ta'sir qilyapti. Nerv sistemasi kasali borligi, ya'ni dunyoda yo'q qanaqadir nerv sistemasi kasali bor odamlarga uyqusizlikdan qiynaladiganlarga, davleniyasi tez tez ko'tarilib yoki tez tez tushib ketadiganlarga, past yana dori ichiradigan insonlar bo'ladi-yu,
kundalik doğruya o'rgangan, shunaqa insonlarga yurak tizimidagi muammosi borlarga, jigarda qanaqadir terini kasali bor odamlarga bat qo'shimchalarimizga organizmga chiqishmaydiganlarga bunaqa kapsulalarni ichish umuman tavsiya etilmaydi. Bunaqa insonlar o'zligini yaxshi bilishadi, faqat shifokor ko'rsatmasi asosida qanaqadir dorilar iste'mol qilishadi. Har xil dorilarni yo badlarni bir-biriga aralashtirib bo'lmaydi. İstimol qilish davolash kursi uchun, davolash lechebniyaga ichaman deydiganlar uchun bitta kapsuladan kuniga 2 marta ertalab va kechki ovqat payti yoki ovqatdan keyin ichiladi. O'zi ko'pchilik ovqatdan keyin ichadi, yarim soat, 1 soatdan keyin. Eng kamda davolash kursi 3-4 hafta bo'lishi kerak. Shunday yozilgan. Yo'q, men sog'lomman, faqat shu jinsiy aloqa payti parqa tez bo'shashaman, tez tugaydi deydiganlar uchun jinsiy aloqa paytidan 1 soat oldin bitta yo'g'ida o'zidan kelib chiqib ikkita ichsa ham bo'ladi. Endi bitta ichgan ham yaxshi, chunki peridazirovka qilgandan ko'ra bitta ichib yaxshi natijaga erishsa bo'ladi. Mana sizlar, ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Nima endi boya hozirani ko'rsataman. Nimaga kapsulani ko'rsatmadingiz deganlar uchun xafa bo'lmaysizlar. Bu badimiz arzon emas. Agar buni ichini ochsam, keyinchalik sotolmayman, buni o'zinglar tushunasizlarmi? Ichi ochiladi degani o'sha hech kim olmaydi degani. Buni ichida faqat etishib o'tishi mumkin, qog'oz qog'oz yo qanaqadir boshqacha jiy narsa solinmagan, nimadir bildiradigan bardovi kapsula bo'ldi. Shu ichida shu bat solingan bardovi kapsula. Boshqa ko'rsatilgan narsani o'zi yo'q-da, shuning uchun ham ochib o'tirmadim. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib albatta kolokolchikni esdan chiqarmanglar. Kanalimizga a'zo bo'lasiz degan umiddamiz. Xudo xolasa yana yangi videolar tayyorlab sizlarni xursand qilaman degan umiddaman. Kanalimizni kuzatib boradigan insonlar o'zi yaxshi bilishadi. Xudo xolasa kanalimizda yolg'on yo'q, borini ochiq aytib sotamiz. Rossiyskiy, dubayskiy, amerikanskiy deb ba'zi bir insonlarga o'xshab aldamaymiz. Palon puldan ustiga 10 barobar, 20 barobar narxlar qo'yib ham tashlamaymiz. Ba'zi bir kanaldagilarga o'xshab. Ochig'ini realni aytib sotamiz. Mayli. Sog' salomat bo'ling. Umid qilamizki, yana tez kunda ko'rishamiz va yangi videolarni sizlarga taqdim etamiz.